Dunyodagi eng chiroyli ko'zlar 8-taligi. Hammaga salom, siz ma'lumotlar bazasi kanalini tomosha qilmoqdasiz. Bugun sizlarning e'tiboringizga 8-ta eng chiroyli ko'zlar haqida aytib o'tamiz. 1. To'q rangli teri va yorqin ko'zli insonlar. Inson terisi hamda ko'zlar rangini hamohangligi insonga yanada chiroy bag'ishlaydi. Assalomu alaykum. Azizlar, bu Shodon Muxtarovdan. Ikki oldim Minakshida o'rgandim. Natijasi zo'r. Ikki oldim. Mana. Mana shu ikki oy oldingi holat mana shu edi. Tepadan olingan rasmi yo'qmi? Hozir mana hozir men sizga hozir yana tijodan ko'rsataman. Mana 17 dekabr mana sanalari bilan turibdi hozir. Mana 17 dekabrdagi holat surishni boshlaganman. Omoshuvlarga hech ikkilanmasa olaveringlar, foydasi bor, achimaydi. Bug'doy rang terli insonda moviy ko'zlar bo'lsa, bunda insonlarni eng go'zal insonlar qatoriga bemalol kiritsak bo'laveradi. Moviy rangli ko'zlarni aynan bug'doy rangli insonlar go'zalroq qiladi. Ko'pchilik bug'doy rang insonlar ko'zlari to'q rangli bo'ladi. Juda kam sonli bug'doy rang insonlardagina moviy ko'zlar uchraydi. Bunda insonlar qatoriga aktyor Jesse Uilmis kiradi. Uni ham ko'zlari moviy rangda. Moviy ko'zli bug'doy rang insonlar haqiqiy omadli insonlardan biri deb aytsak bo'laveradi. 2. E'tiborni o'ziga tortuvchi ko'zlar. Ayrim insonlarda juda ham chiroyli ko'zlar bo'ladi. Bunda insonlar yuz tuzilishi oddiy bo'lsa-da, ular ko'zlari ularni yanada go'zalroq qilib ko'rsatadi. Chiroyli ko'zli insonlarning burnida yoki yana biron joyida nuqsoni bo'lsa ham, ularga hech kim e'tibor bermaydi. Nimagaki, ular ko'zlari hamma e'tiborni o'ziga tortib oladi. Bunda insonlar qatorga yorqin va tiniq ko'zli insonlar kiradi. Bunday ko'zlar ko'p hollarda yashil, moviy rang va to'q jigarrang bo'ladi. Sankt-Peterburgda yurgan vatandoshlarimiz uchun maxsus Sultan Barber Shop'iga O'zbekiston havosini olib kelgan eng zo'r 4 ta barberlar soch va soqolingizni eng yuqori sifatda parashlash uchun yetib kelishdi. Sultan Barber Shop'ida sultonlardek dam olishingiz uchun choy, kofe va kalyan bepul tayyorlab beriladi. Bizda zerikmasligingiz uchun tekinga PlayStation o'ynab kutib turishingiz mumkin. Soch va soqolingizni siz aytgandek yoki xohishingizga qarab sizga yarashadigan oxirgi modada parashlab qo'yishadi. Eng asosiysi, agar sizga prichёска yoqmasa, pul bermaysiz. 100% garantiya. 3. Go'zal ko'zli egizaklar. 2 juft chiroyli ko'zlar yaxshi, lekin ular 4 juft bo'lsa, undan-da go'zal bo'ladi. Gap bir-biriga tomchi suvday o'xshash bo'lgan egizaklar haqida bormoqda. Har bir egizak o'z sherigiga juda o'xshash bo'ladi. Bunda insonlar ko'zlari rangi va shakli ham bir xil bo'ladi. Bunday ko'zli egizaklar ham e'tiborni o'ziga tortmasdan qo'ymaydi. 4. To'q yashil ko'zlar. Yashil rangli ko'zlarni ko'pchilik yorqin jigarrang ko'zlar bilan adashtirishadi. Yashil rangli ko'zlar juda go'zal bo'lib, yoqut kabi tovlanadi. Odamlar orasida yashil rangli ko'zli insonlar juda kam uchraydi. Butun yer yuzining 2% insonlargina yashil rangli ko'z bilan tug'ilishadi. Yashil rangli ko'zlar quyosh nuri ta'sirida moviy yoki yorqin jigarrang bo'lib tovlanadi ham. Agarda sizning ham ko'zlaringiz yashil rangda bo'lsa, siz o'zingizni bemalol omadlilar qatoriga qo'shsangiz bo'laveradi. Siz o'sha 2% aholilardan birisiz. 5. Ko'zgi usmon ko'zlar. Ayrim insonlarning ko'zlari shunchalik to'q rangda bo'ladiki, ular xuddi ko'zgu kabi nur qaytaradi. Siz ana shunday ko'zli inson oldida turib, ular ko'zda o'z aksingizni bemalol ko'rishingiz mumkin. Bunday ko'zli insonlar juda sirli bo'lib ko'rinadilar ham. Bunday ko'zlar ham juda kamyob va go'zal ko'zlardan biri hisoblanadi. 6. O'riksimon shakldagi moviy rang ko'zlar. Insonlarda nafaqat ko'z rangi, balki shakli ham go'zal bo'lishi mumkin. Ayrim insonlarning ko'zlari o'riksimon shaklda bo'ladi. Bu shakldagi ko'zlar ham juda go'zal ko'rinadi. Agarda bunday ko'zlar yana moviy rangli bo'lsa, unda bu ko'zlarni dunyodagi eng go'zal ko'zlardan biri deb bemalol aytsak bo'laveradi. Yong'oq simon shakllik ko'zlar ham juda go'zal ko'rinadi.
Lekin bunday ko'zli insonlar o'riksimon ko'zli insonlarga qaraganda ko'proq uchraydi. Umuman olganda katta ko'zlar juda chiroyli bo'ladi. Agarda bu ko'zlar moviy bo'lsa, bu go'zallik yanada ortadi. 7. Tuslanuvchi ko'zlar. Ayrim insonlar ko'zlari shunchalik yorqin rangli bo'ladiki, ularni qanday rangda ekanini aniqlash mushkul. Bu ko'zlar nur ta'sirida tovlanish xususiyatiga ega. Bunday ko'zlar ko'zni oq qismi bilan hamohang bo'lib ko'rinadi. Bunday ko'zlar ko'p hollarda yorqin yashil yoki moviy rangda bo'ladi. Ayrim hollarda esa ko'zlar shunchalik yorqin bo'ladiki, bunday ko'zli insonlar xuddi o'zga sayyoralikka ham o'xshab ketadi. Bunday ko'zli insonlar ko'ziga qarab xuddi ularning ichki dunyosiga qaragandek bo'lasiz. Bunday ko'zlar ham juda kamyob va go'zaldir. 8. Och yashil, moviy rangli ko'zlar. Bunday ko'zlar dunyodagi eng go'zal ko'z deb tan olingan. Yana ayrim okean hamda dengiz suvlari ham shunday rangda bo'ladi. Bunday rangli ko'zlar ham juda kamyob hamda go'zal ko'z hisoblanadi. Bunday rangli ko'z sohiblari dunyodagi eng omadli insonlar hisoblanadilar. Ko'pchilik insonlar ana shunday linzalarni taqib yurishni ham xush ko'radilar. Lekin linzalar haqiqiy ko'zlarchalik go'zal bo'la olmaydi. Video yoqqan bo'lsa like bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Xayr.